Assalomu alaykum aziz teletomoshabin do'stlar. Bir gap aytaymi, ko'rsatuv yana xonadoningizni aziz mehmoni. Sizga bir gap aytaymi? Foydalanadigan qozonni siz avval ko'rmagan bo'lsiz. Hali kun birinchi sirlardan biri. Bilasizmi qanaqa chat? Shartmi? Aslida menda hech qanaqa jarayon kechmagan, ko'p kitob kelganimdi. Menimcha siz bilib turib menga murojaat qilyapsiz. Assalomu alaykum. Ko'ngil tubida yashiringan inson sirlarini anglash biroz mushkul. O'sha insonni yaxshi bilish uchun ko'p vaqt kerak bo'ladi. Lekin sizda shunday imkoniyat bor. Bizning dasturimiz orqali sevgan san'atkorlaringizni qalbidagilarni bilib olishingiz mumkin. Bir gap aytaymi, ko'rsatuv yana xonadoningizda aziz mehmoni. Bu gal biz serqirra ijodkor, taniqli so'z ustasi Valijon Shamshiyevning xonadonlariga borgandik, lekin ular uyda yo'q ekanlar. Mana bu yerda qurilish ketyapti. Ye, mana o'zlari. Ye, so'z to'xtang, to'xtang, to'xtang. Assalomu alaykum. Ye. Keldinglar. Xonim Valijon aka. Salomat bo'ling. Charchamayapsizmi? Ha, otingiz nima edi? Abbosbek. Abbos. O'zingni bos. Abbos. Valijon, sen ham o'zingni bos. Bosing, bosing, o'zingni bos. Ko'p yugurdingizmi deyman-da? Ha, ertalabdan beri yugurib bor edi. Sizlarning kelishinglarni eshitib, endi o'zi har kunga tongi mashig'im bor. Yugurib qolamanmi deyodim. Sizlar mendan ham tezroq yugurar ekansizlar. Tezroq kelib qopsizlar. Uyimga ham kirgandirsizlar. Uyga ham kirdik, yo'q ekansiz. Qurilish boshlayotgan ekansiz bu yerda. Ming bor uzr sizlarni kutirib qo'ydim. Ha, qurilish ketyapti, katta qurilish ketyapti, xudo xolasa. Zamonaviy mahalla guzari bir tomonida haligi o'ziga yarasha bir hali savdo va maishiy shoxobchalar. Tijorat uchun quryapsiz. Yo'q, tadbirkorlikka hozir juda katta keng yo'l berildi. Mana prezidentimizning ko'rsatmalari bilan zamonaviy mahalla guzarlari qurilyapti. Tadbirkorlar shu guzarlarni qurib berishga rozi bo'lib harakat qilgan tadbirkorlarga yana o'zlari uchun savdo va maishiy shoxobchalar qurib olish uchun yana yonlaridan joy berilyapti. Shunga men sayt harakat qilib shu Ko'ksaroy mahallamizda mana shunaqa bir ishlarni boshlab yuborganman. Ertalabda endi ustalardan bir xabar oldim-da. Yugurib kelay deb yugurgani ketyapti. Kimmisiz? Qishda hamma to'xtasa ham, lekin Valijon Shamshiyev to'xtamayapti. Endi yurak to'xtamagandan qana qilmay to'xtaymiz. Yuragingiz urib tursin, aytadi-yu, dunyo ko'zga kulganda go'zal, sog'lom bo'lib yurganda go'zal, hayot lazzatini totmoq istasang, yurak urib turganda go'zal, uyim tomonga yurganda go'zal. Uyga ketdik bo'lmasa. Uyga ketdik bo'lsa, aziz mehmonlar, xush kelibsizlar, qani, marhamat. Bormanglar ustalar, yaxshimisizlar? Bormanglar. Charchamayapsizlarmi? Charchamayapsizlarmi? Ha, bu yangi usta kelibdi-da. Ketdik, birga yuguramiz. Sizdan yugurasiz. Ha, ketdik. Uylanganmisiz? Ha, albatta. Undan ancha yugurasiz. Aziz teletomoshabin do'stlar, bir gap aytaymi ko'rsatuvi efirda. Ko'rsatuvimizning bu galgi qahramoni taniqli so'z ustasi, serqirra ijodkor, karate ustasi Valijon Shamshiyev. Xush kelibsiz mehmonlar. Men tayyorman lekin. Tayyormisiz? Hozir bitta urib tayyor qilib qo'yaman. Valijon aka? Nima? Ey gap yo'q. Mana tashqarida imoratingizni ko'rdik. Ko'rdingiz, ko'rdingiz, ko'rdingiz. Endi necha sotlik yerda qurilyapti? 22 sotlikcha joyda qurilyapti. Yarimida misol uchun bir qismida zamonaviy mahalla guzari bo'ladi. Mana bu tomonida ekan, mana bu tomonida zamonaviy mahalla guzari bo'ladi. Bu tomoniga o'sha tadbirkorlik bilan ham shug'ullanyapman. O'sha choyxona, otalar choyxonasiga bir uyqash shaklda bir yangicha bir nimada bir milliy taomlar bo'ladi. Va yana eng qizig'i shuki, hozir mana tashqarida ham sizga aytmay turganim, mana hozir aytmoqchi bo'lib turibman. Mana bu ikkinchi qavatida bir aktyor teatrini bir yanada bir shakllantirish uchun kichik bir teatr tashkillashtirmoqchi bo'lib turibman va buni orqa tomonlarda endi albatta xalqimiz yaxshi ko'radigan dunyoda eng yaxshi is nima, ya'ni nimaning isi eng odamga xushbo'y yoqadi, bu nonning isi. Shunday ekan Navoiyxonamiz bo'ladi, keyin yana o'sha kaltarosh, uzr, sartarosh. Va bu narsaga xafa bo'lyapman, endi soch endi tarqib ketar ekan. Mana bizni qishloqdagilar mendan tashqari hammasi qiziqchida. Bir kuni shuna qishlog'imizga kirib boryapsam, mashinamda kirib ketyapman, endi bir qiziqchi akamizni qilayotgan ishini qarang. O'zi sochi yo'qda, meni uzoqdan ko'rib eshagini yetalab ketyapti. Mana do'ppisini yechib eshagiga kiydirib qo'ydi. Soch birorta bo'lsa koshki. Endi u menga atay qilyapti sochim to'kilganiga. Yana cho'ntagidan taroqni olib, boshini tarab qo'yapti yana. Yoniga bordimda to'xtab ataylab askar qilmoqchi bo'lib uzoqdan olib keldim. Oddiy qishloq odamini meni qoyillatganini qarangda gap bilan. "Ey" dedim. "O'g'lingizni yetalab qayoqqa olib ketyapsiz?" dedim. "Maktabga o'qishga olib ketyapman. Mana 3-sinfga ham chiqib qoldi" dedi. Keyin aytdim, "Ha, buningiz eshak" dedim.
ama okuyan bilen kim bolar desem, bilmiyim ben, kızıkçı bolaman diye yaptı. Sizin mablatı dedim ama. Benim mablatı. Bence ki saç tökülüşünün üçte sebep bularken. Ne, kanaka sebepler bularken? Birincisi bu, hatun yamanlıgıdan. Ye, yani o mesela, taptız o. İkincisi bu, begene yastığa boş koyuştan. Ye, o, üçüncüsü bu, ottan yıkılmışsa. Ottan yıkılsa. Lekin üçüncüsü menge yakın eken. Menge yakın eken. Nimadir şama qilyapsiz. Hakikaten ottan yıkılgan. Aziz dostlar, bejiz bu gapni gapirmadim. Valijon Shamshiyev o'g'lon filmini suratga olish jarayonida. O'sha filmni so'nggi ishlar yakunlanayotganda ottan yıkılıp tushganlar. Endi nima deydi kaskadyorlik vazifasini ham o'zim bajarganman. Endi bitta shunaqa holat bo'lganki, ismingiz nima edi? Abbos. Tolibjon. Abbos Bek. Uzr Bahodir. Nima? Azlashayapman-da. Azlashayotganimda to'g'ri ismingizni aytyapman Akmaljon. Ha, Abbosjon. Xullas ot endi shunday turibdi, men otga sakrashim kerak. Sakradim. O'tirishim kerak, otni choptirib ketishim kerak. 2.5-3 metr tepadan sakrashim kerak. Endi ancha ot yurib ketib qoldim. Yo, birinchisida yaxshi tushdim. Birinchisida yaxshi tushdim, ot meni tushundi. Lekin shu paytda operatorimiz tushunmay qoldi. Yaxshi tushganda endi u endi fan haligi zo'r tushgani uchun uni ham ilhomlantirib yordim-da. Uq dedi, fantaziya qilmoqchi bo'ldi o'zicha. Mana shu tomondan dedi, mana u tomonga buraylik dedi. Shu tomondan kelib sakrang, zo'r chiqadi, balandroq bo'ladi dedi. U burdik, men tushundim, operator uchun ot tushunmaydi endi u narsani. Chunki endi u yerda quyosh turgan ekan, endi ot endi bilmaganda men sakraganimda men o'zimni soyam bilan kelganman-da. Soyam katta bo'lib ketganda ot hurkib ketib ikkinchisida endi meni shunaqa otdi. Atsello degan kinoda shunday suvga kalla tashlaydi. Men shunday kalla tashladim, faqat suv yo'q ekan. O'zingiz kichkina bo'lganingiz bilan, lekin soyangiz katta bo'lib otdi. Betonga tushdim. Qattiq boshim bilan yumshoq betonga tushdim, keyin kasalxonaga tushdim. Ertalab tursam o'zimni kimligimni bilmayapman. Doktorlar menga gapiryapti. Artist deyishdi, o'zimcha o'yladim. Qaysi artist kimman dedim. Menimcha men dedim, Sevinch Mo'minova bo'lsam kerak dedim. Chunki sahnadan u yerdan bu yerga yugurayotganimda yiqilib tushganman dedim-da. Keyin bir ikkita aytdi, siz otdan yiqilgansiz dedi. Oh, otdan yiqilgan bo'lsa men dedim, Hosil Rahimovaman dedim. Bos qamchi bosayotganda ketib qolganman. U ham masak emas, 8 kundan keyin bildim, Ozodbek Nazarbekov ekanman. Siz dedi, haqiqatdan dedi, Ozod akasiz. Endi kasallikdan ozod bo'ling. Xudoga shukr. Insonning irodasi bo'ladigan bo'lsa, ko'p kasalliklardan ozod bo'lar ekan. Mana shu mana miya chayqarish ruschasiga sotrashenie deydi. Shuni davolashni imkoniyati bo'ldi. Suvni oqar suv tomonga qarab ko'p o'tirdim, tormuz ko'p yedim. Kelayotgan suv tomonga qarab o'tirib bo'lmas ekan. Oqib ketayotgan tomoniga qarab o'tirdim. Keyin tinimsiz sport bilan shug'ullanib, mashg'ulotlar o'tkazganligim uchun o'sha sport bilan ko'p shug'ullanayotganingiz natijasida yaxshi bo'ldi. Hattoki sochim o'sib chiqayotgan ekan hozir. Sochim o'syapti mana. Chunki mana voyay. Aylantirib urayotgan paytingizda ba'zida misol uchun boshingizga ham tegib ketishi mumkin-da bu narsa. Voyay. Bahonada meni ham bitta urib yuboring. Bahonada urayman. Mashni urganda boshga tegishi mumkin, shunga soch chiqadi. Voy siz gapirdingiz-ku, soch yana bilasizmi? Nima uchun oldidan ketadi, nima uchun orqadan ketadi? Oldidan soch ketadigan odamlar bir ish qilishdan oldin obdon boshini o'ylab yurar ekan, nima qilayin, yurar ekanda oldidan ketib qolar ekan. Orqadan soch ketadiganlar bir ish boshlar ekanda bir rasvos chiqqandan keyin atta boshini qashiganda ketar ekan. Yoki do'pisini yechib boshini boshiga qashiganda ketar ekan. Abbosjon, hayot shunaqa. Lekin inson to'xtamasa kerak. Faqat oldiga qarab harakat qilish kerak. Bruce Lee'ni shogirdiga bir aytgan gap bor. Sen deydi, suvga o'zingni qiyoslagan. Suvga o'xshagan, chunki suv tinimsiz harakatda bo'ladi. U o'z maqsadlari qayerdandir sizib bo'lsa ham yetib boradi. Chuck Norris bilan ham ko'rishgan ekansiz Amerikada. Amerikada Chuck Norris janoblar bilan ham ko'rishdim. Shu afsonaviy sportchi, ham kino aktyor. Chuck Norris janoblariga savol berdimda, Bruce Lee haqida nima deysiz desam, uni haqiqatdan afsona ekanligini gapirdi va men dedi, juda ruhi shod bo'lsin deb gapiryapti de, endi tarjimonlar shunday tarjima qilishdi. Men dedi, unga dedi, ta'zim qilaman hozirgacha. Sababi meni kino aktyor bo'lishimga shu Bruce Lee sababchi bo'lgan deb Chuck Norris janoblari aytgandi. Shu o'rindagizlar, bir narsani aytib o'tsam, Valijon Shamshiyev karateni Chunkukto yo'nalishi bo'yicha qora belbog' sohibi Amerikada 2-chi o'rinni egallagan. 2-chi, 3-chi o'rinlar va 4 marta. Endi 2-chini aytgandek, 3-chini aytish shart emas. Endi bir aytgim keldi-da endi. Xo'p. Chunki shu 3-chi o'rinni olish uchun mana bu Brunsonga.
Yo'q, ha? 2005-yildir yilida burun singa, lekin 2 marta 3 marta burnim sindi, lekin ruhim sinmadi. Ey yashay. Sportchida eng o'sha sinmaydigan ruh. Konsertingiz afishasiga ko'zim tushib qoldi. Valijon Shamshiyevdan tez kunda yangi konsert dasturi bir aktyor teatri deb nomlangan. O'zi nima o'zi bu? Men konsert qo'ymayapman. Men tomosha qo'yapman. Istiqlol san'at saroyida shu 18-19 dekabr kuni 19:00 da tomoshamni qo'yapman. Bu bir aktyor teatr tomoshasi. O'zi shuncha yillardan beri, shuncha paytdan beri biz bir aktyor bo'lib mana ustoz qiziqchilarimiz Muhiddin Darvesh bilan Hojiboy akalar juda ko'p shunaqa bir aktyorlarimiz borki, bir aktyor teatrini tomoshasini qo'ya oladi hozirgi kunda. U aktyorlarimiz o'sha hozirgi davlat teatrlarimizda, mana milliy teatrimizda qancha shunaqa aktyorlar, shunaqa imkoniyati bor aktyorlar bor. Bu narsani xalqimiz orasiga nima deydi, targ'ib qilishimiz kerak. Chunki aktyorlikda o'zingiz monolog o'qiysiz. Bu yerda endi qiziqchilikdan farqli o'laroq shunaqaki men bu yerda o'ziga yarasha ota-ona haqida gapirishim mumkin. She'rlar aynan shunday deb e'lon berdimki, hurmatli she'riyat va kulgu muxlislari deb e'lon qildim. Va bu konsert emas. Chunki bir oddiy otaxonimiz tushungan narsani boshqamiz tushunmasak bo'lmaydi. Bir otaxonimizni bir gapirgan gapi menda ham bo'ldi bu narsa yaqinda-da. Mirzabek akada ham bo'lgan ustoz, Hojiboy akada ham bo'lgan shu narsa. Bir yarim soat ros odamlarni kuldirdim. Faqat afisha qurg'urga konsert dasturi deb yozib qo'yilganda. Qarang-da, so'zni qarang, konsert dasturi. Men endi shunda sahnaga chiqib bir yarim soat ros odamlarni kuldirsam bir otaxon, "Ey baraka top, rahmat, rahmat" deb yoniga bordi. Rahmat, aylanib keting. Zo'r mazza qilib kuldik, rahmat. Endi qachon konsertni boshlaysan? Shu otaxonimiz tushungan narsani endi biz tushunmasak bo'lmas degan ma'noda men mana shu konsert emas. Bu konsert dasturi emas. Bu bir aktyor teatr tomoshasi. Valijon aka, bugun dam olish kuni. Ishonmayman. Nimaga ishonasiz? Men hech dam olmayman men. Siz dam olmaysiz, lekin sizni tomosha qilib hamma dam oladi. Bugun dam olish kuni, ko'rsatuvimizda qanday bir taom pishirib berasiz? UNESCO xalqaro jamiyatini ro'yxatiga kirgan palov ham to'rab pishiramiz. Osh ko'tarma bosh. Abbos hali yosh. Mehmon choydan iching. Shoshmang. Ha. Uch choyni biziki-yu, men sizga qo'yib berishim kerak edi. Siz bizni ko'rsatuvda mehmonsiz. Ha, shunday deng, bir gap aytaymi siz? Men voyay chalim qo'yib qo'ydim. Doimgidek. Bo'lga ehtiyot bo'ling. Doimgidek. Juda usta pazandalik oshpazmanda. Bir gap aytaymi deng. Voyay. Nima ko'zda achishtiradi mana shu. Ehtiyot bo'ling. Valijon aka, bir gap aytaymi? Bir gap ayting. Tikuvchilik sexi ochayotgan ekansiz. Tinib tinchimaysiz-a? Siz ilonni tagida yer qimirlasa sezadirg'on odamga o'xshaydirsiz. Ha, ilon. Maqolni o'zgartirayotirman. Yo'q, maqolni o'zgartirdingizmi? Esimdan chiqib qoldim. Yo'q, men kamdan-kam esimdan chiqdi. Xotirda jam joyida mana achiqligini qaraganda. Xullas kalam, buni archib bo'ldim. Ikkita imorat boshlabsiz. Hozir bu yoqda hovli, bu yoqda mana guzar, mahalla guzari qurilishi ketyapti. Bu yoqda mana tikuvchilik sexi. Endi zamon bilan ham daromad qayerdan? Valijon aka, tijorat. Avvalo mablag' mana bu yerda bo'lishi kerak. Kallada. Kim u? Kimdir ish taqlatyapti o'ylabman. Yo'q, avvalo mablag'ni inson mana shu avvalo qilayotgan ishini, loyihasini pishitib olish kerak miyada. Bu mablag'lar mana o'ziga yarasha sekin-sekin birini biriga urib, birini biriga haligi nima deydi, moslashtirib va bilasizmi, tejamkorlikni yaxshi ko'raman. Haligi bizning xalqimizda topadi-yu bebirsga ishlatib yuboradi degan gap bor. Shu bebirsga ishlatib yubormaslikka harakat qilaman. Mana Toshkentga kelganimga deyarli mana 91-yilda bo'lsa 26 yil, 27 yil, 28 yil bo'lyapti. Shunaqa bir harakat qilganmanki, chunki meni orqamdaligi bemalol ma ol anaqa bor, ma ol bu yoqqa bor degan odamlar bo'lmagan. Kerak bo'lsa yashirmayman, odamlarni uyida ham xizmat qilganman. Odamlarni uyida mana shu hozir ustalar qilayotgan ishlarni deyarli qilganman, bajarganman. Demak, qora ishdan boshlagan ekansiz. Qora ishdan boshlaganman. Hozir ham mana ustalarga qo'shilib ba'zida ishlab qolsam hayron qolishadi. Tunov kuni haligi beton qorishganda o'sha qorilgan mustahkam betonga haligi taxtalarni yopishtirishgan, shuni chiqarish olmayapti, qotib qopti orqasiga haligi beton chiqib qolganiga. Shuni bitta o'zim borib uchta odam chiqarilmayotgan narsani u yoqqa qilib bitta ko'taradim.
حالا سه خیالی زدن بود که موسو اولام خودش نگاه برش داد. شش. چی کت فعال؟ من کوتاه دیده بودم. هاز کوتاه دیده خیالی زدم چی ویروسش هست؟ هاز چی رو پیام پاسک؟ غازش. میدم همهش تو زیست خلاص. یا آقا نه همهش تو زیست خلاص دیگه بوسام. اون دیگه چی میبینه یه شمید کن بوله. یا این دایت منده خیالی زدن کات تکی ماسیگی شوند. ای اسلام علیکم. بلاس ما ولارم که اوزم الله ایتام. الایتای جانم بالم آرام آلگین الا قرنگ آزه یخشی کنه ویدیگی ایشلن اوز وقتا قسیز خاطنی زور مسه کن اشتینگیز ما یاش بارالی آنالر الا ایتشنه منه بلجان شمسیفتن ارگانیلر ارگانیلر آنالر الا ایتیلر تلفون ده الا قوی برمیلر چونکی آنها نو آوازی که ارگانده چکالا، چکالا شون دیبر خشیار بولادی که برنج بولم آنها نو آوازی نیست بو کنده یاش. اگر تلفن دو کوی بیاد دیگه موسیس اش آواز اون دیا قدیم بو بولاد. که این وقت گلیب کتتا بگن دنکی وای این نب کتتا بولم دسیس کتتا دریشت کندم من باز. تانش مالی آنها برای کی چکرسن دیده. شونی چین باش دنیشتن سیز آواز اینگیز کنکا بولیشتن کتی نظر یالمی. چونکی آنالر، آنالر نه آواز فرزند تو چون همیشه یاکملی بولد. هر بار ساختن خبر اینگز بار، خروج لیفتن هم خبر اینگز بار که من ابو خروج لیفت کنم بینالر نه هم چیز مثلا ریجن پلان لر نوزیس تو سعی کنی. تو رایتیس. نه رگ بر خاول من تو از نیت و بو خازر کتتا بر بینان نماز انور جان دیگه یکی دلم برگریت هم فکر لش بتره بو بینان نماز کل دیگه لیگ لایح حسن تو زدی لیکن نه رگ از میشه یادگان خاول نه یک داور وازلی قلب این دو از بیشتری دو بار بر تو مندن ایالا کرست بر تو مندن ایرکی لکر دیگه قلب چرا ایالا قلب یکی نماز لی قلب این دو نیت در قوات حاضر ایستم دیو خلاص کلا شنا ازم چیزدم ده آبارب بته لایح هستی که کورس هستم منشون کانچ نمکل دادم سیز بگن از کانچ چیز دیگه میگم ولار دیز دسام میوزم چیز گنم ایت گنم یاده بته سی چیز دادم دسام اینه که گن اگر اکی خورمتیز باره که داده خورمتیز بارد میشه کلوی ول چیزی چون دادم یعنی بون پول گه چیز بیارم انت دیوده که ایتدم یخشی اما اشلم افتند دادم ازم یازم من اشنا که انسان حرکت قصه کوب نسانه ایگلسه بالا چون مکتب امتیاز دی چرا بترگم مکتب نو اوزده بالالر مکتب اوکوچلرگه ایت مخت من اوشب گیمیتری فن انگیز نکرنگ الگبره ده خساب کتاب نو ارگنس گیمیتری ده چیزشلرن ارگت ده قنده چیزشلرن بینالرن قنده چیزشلرن چیزمچلیک درسگه یخشلب اعتبار بیرنگ چون دیلر مو مکتب اوکوچلر رو نقلیلر خوب مکتب دهم فقط ارکیلرن بخواسن آگن بسیز کرک من مکتب دن من نیام سوسیز من شدت این دست بلند گپ لجات میام پایت کنی زیگل مکتب دن نیچ آگن نیچ با آگن من بیش تور آگن من بر مدتی چه کوی گندم من حبب آگن من بار آن یه چکرپ کیت که مکتب تا فراش بولیش لرن من بر مدت بوسیزم بر مدت آگن او بر مدت بر مدت آگن شو بار دیگه من جغرافیا دن باشه مکتب نمیسن لکن یه ازور استاد سعی کنم فلسفی لطیفه ای بدم اند از جو اقلی بکتی بولن جغرافی اوکتوت سکرت ده یه خریت اس نابته ده یه تنسنت بالاست یرتی شنی آنگه خوب ده 10 دقیقه وقت آلتان کند آب و گم ازش خریتان خانه یه نتیکلاب شن دقیقه بیاد بو ماست نیست ماتیری نیست قطع بار خانه حرکت کل ازم اون یه لبیرش کلام میپن چکت 10 دقیقه ما 8 دقیقه دنگم دو خراسه حالی بالا از جا وترگم تلفنی نب کرسه حالی خریتان آلتان کند آب ازش شن دقیقه بیگانه که یاها استاد خیران بود یه دوتا بونید بو کن آخر تو گل دیم 8 دقیقه دا خرا کانچه چیزه بار کانچه ماده‌ای کالر کانچه دولت‌لر بار کانه مهمسون اوزن گرنش رنگ روی بار کن آخر تو گل دیم دسه شاگرد ایت کنه گن استاد حالی سیزی تو ارگان هریتان آرکاستا آدم رسم مبارک کن کت تگنا من اوشا آدم تو گل دادم یه رم تو گل نب قال دادم کاری فلسفه است آدم تو رو بوسه اطراف دیگه یه گزار بله مال جان که آنو لطیفه نمایتی بیاری کایس بره جغرافیا اختوچس بالا دن اختوچس دن سوری دیو مکتب اختوچس دن یه رخنده شکل دن شکل لطیفه ام با باره دیو شوند شکل لطیفه است کایسی دن
Qaysida? Yer qanaqa shaklda, keyin o'rgatib turishadi. Yondagi o'quvchilar uchburchak, uchburchak dedi. Uchburchak desa domla, "E" dedi. "Yer ham uchburchak bo'ladimi?" dedik. Nargi tomonda o'tirgan endi o'sha yordamchi. Yordamchi to'rburchak, to'rburchak dedi. "Qanaqa to'rburchak? To'rburchak, to'rburchak ham bo'lishi mumkinmi?" "O'tirsam baxong 2" dedi. "Ha, mayli domla, ko'rishamiz hali. Yer dumaloq, hali uchrashib qolarmiz" dedi. Aytib bo'ldim mana. Eshitdinglar, bu men ijroyimdagi latifa edi. Abbosxon. Lekin Valjon akam otdan yiqilganlar uchun latifani esdan chiqarganlar. Nima aytib berdim hozir? Siz latifa aytdim deb o'yladingiz. Menga tushuntiryapsiz deb o'ylab. Latifa. Valjon aka, labi. Ya'ni latifa deganingizda, men buni quruvchi deyapsiz-ku, quruvchilar kuchli bo'lar ekan. Quruvchilar dahshat bo'lar ekan. Bo'sh qolsa tamomda. Baqirib-baqirib turaman har zamonda. "Ey" deb qo'yaman, o'zingiz demayman. Bo'lmay shapsiz deydi. "Ey" deyman. Bo'sh qolsa odati bor ekanda bir begona yoqimiz bir-biriga g'ish otib ko'rar ekan. Ikkita quruvchi bo'sh qopdi-da 4-5 etajda turgan ekan bir-biriga qaray aytarmish. "Kep pastga g'ish tashlaymiz. Kimiki birinchi tushar ekan. Musobaqa o'ynaymiz. G'ish tez tushish. Ikkalasi tashab bittadan tashab. Bittasini boshiga popida tushibdi-da. Endi haliga kelib ularni so'roq qilish aytganmish. Bilasanmi kimning boshiga tushdi? Kimning boshiga tushdi? Qo'shiqchini boshiga tushdi. Estrada yulduzchasi edi. Yulduz edi. Shu klip olmoqchi o'tirgan ekan qurilishda. Shuni boshiga tushdi. Hozir kasalxonada yotibdi. Nima yo'q ishlashading? Ikkinchisi boshini qashirmish. Bularni ko'payib ketgandan g'ish tashashga ham joy qolmadi edi. Valjon aka, siz hozir ko'rsatuvda men bilan bu yerda suhbat qurayapsiz. Bu yerda ishchilaringiz tepadan g'ish tashlashayotgan bo'lsa kerak. Balki bir kun bittasi qarasam, bittasi 2 ta g'ish ko'tarib ketyapti, bittasi 6 ta 7 ta ko'tarib ketyapti. Hali 2 ta g'ishni juda dangasa odam to'xtatib, bir gap topadi shu ustalar. "Voy, nima 2 tadan ko'taryapsan?" "Aylan, ana qara 4 tadan ko'taryapsan." "U dangasalik qilyapti aka" deydi. "Nimasi dangasalik? U ko'p qatnashga erinyapti" deydi. Nimandir ovoz eshitilyapti deyman. Ha, ovozi oshqozonning ovozi eshitilyapti, qorni ochganda. Yo'q, qushga o'xshayapti. Ha. Eshitib qoldingizmi? Sizlar ijodkorlar, shunaqa ijodkorlar, mana qarang, hammanglar uyimga keldinglar, ko'rsatmas, xush kelibsizlar avvalo, umringlar uzoq bo'lsin, boringlarga shukr, mana ikki tomondan kameralarni suratlarga olishyapti, shuncha mehmon go'sh yetsa kerak. Ha, yaxshi ham bugun bolalarim yo'q. Bolalarim ham bitta ikkitasi hali to'garakka ham musobaqaga ham bir narsalarga ketishgan edi. Yaxshi paytda keldinglar. Ko'ngilni keng qiling, go'sh yetadi. Yetadi, yetadi. Bo'ldi, mana. Mana qo'radan bitta qo'y olib chiqib so'yib yuboramiz, jabo bo'lsa. Rahmat, rahmat. Pichoqni bari olib qo'yar ekanman. Hazir, hazir. Shu bolalarim qiziqadi. Shamsiddin o'g'li, mana to'tiqushga qiziqib, to'tiqush olib kelgan ekan. Endi shuni bir o'zi qarab nima qilyapti-da, endi bu ham bir nima zaf shavqda. Mana bir tanishtiring bo'lmasa o'g'li. To'tiqush bilan. Ha. Gaplashasiz. Nima gapingiz bor unda? Zo'r gaplarim bor-da. Men o'zimga oldida gaplashamiz. Ha, unda bo'ldi. Mana masalliqlarni ham olib ketamiz shu bahonada. Mana to'g'ri. Mana to'g'ri, to'tiqushlar bilan gaplashadigan. O'zi bilan o'zi gaplashadigan. Go'shtni bekitib qo'ymang ana. Yo'q, bekitayotganim yo'q, mana hammasini olyapman, hammasini olyapman. Ketdik, qani. Yuring, yuring. Bolalar uchun. Marhamat Abbosjon. Siz qiziqqan mana Shamsiddin o'g'lim qiziqadi. Ajoyib mana bu yelkalarda ham turaveradi, bunday qo'yib qo'ysangiz. Hozir chiqaraymi? Hozir. Uchib ketmasa bo'ldi ishqilib. Uchsa qo'yarsiz. Men ham yo'qligimda o'g'lim kompyuterim o'ynab bir narsam yo'q qilib qo'ygan. Men ham qushini yo'q qilsam yo'q qilibman. Yoqqa tush. Uchsa uchar. Menga ham turadimi bu? Nima, mana qani. Ko'proq siz yoqyapsiz. Qayqara chiqadi, qayerga chiqib boradi? O'z inini topib oladi.
endi sochda turishni yaxshi ko'radi. Yo'q. Sochda tursa bo'ldi, ish qilib bir narsa qilib qo'ymasa bo'ldi. Ay, hech narsa emas. Qani mana bu qaytarib ol. Yo, siz nimalaringiz yoqyapti? Ana ko'ylaklaringiz yoqyapti bunga. Yurdik institutni tugatishdan oldin san'at institutida ham o'qigansiz. Ha, o'qiganman. Qo'g'irchoq teatr fakultetida. Ha? Hayvonlarni ham bemalol ajratib, chiroyli o'xshatib beryapsiz. Ha, o'xshatishga harakat qilamiz endi. Bir xopizimiz bir kun men bilan hazillashdi-da. Endi ismini aytmay qo'ya qolay. Ular mendan oldin chiqib, ko'pchilik mendan qo'rqatdi, qiziqchiligi og'zimda hali to'pponcham bor-da, hali darro gap qaytarib olaman-da. Bir payt endi chiroyli qilib xizmatlarini qildilar. Uni chiroyli qilib e'lon qildim ularni. Keyin ular chiqib ketganlaridan keyin navbat menga berdilar, menga e'lon qilib berdilar. Endi men rosa kuldirdim, boshqa qildirdim, endi she'rlar aytib berdim, uni orasida endi eshak bo'lib hangradim-da oxirida. Xalq rosa qarshi chaldi, ta'zimlar qildim, rahmat, bitta eshakka shuncha qarshi yetadi deb. Hamma masa qilib kuldi to'g'risida. Endi bu yaxshi bo'ldi, odamlarga yoqdi, ma'qul bo'ldi. Endi bir payt chiroyli qilib e'lon qilib haligi qo'shiqchi san'atkorimizga navbatni bersam, ular ham o'zicha yo askiya qilmoqchi bo'ldi, mikrofonni olib. Men sizni odam deb sahnaga chiqaruvdim. Birinchi xatoni qarang, birinchidan u meni chiqargan yo'q. Necha yil bo'ldi chiqqanim. Men sizni odam deb sahnaga chiqaruvdim. Siz bo'lsa eshak bo'lib hangradingiz, eshak azu deydi. Odamlar kuladi deb o'yladim-da. Shunday qaytib keldim-da. Yo'q dedim. Uzr dedim. Men eshak bo'lib hangraganim yo'q. Hurmatli qo'shiqchi aziz deb ismlarini aytdim-da. Siz men dedim, eshak bo'lib hangraganim yo'q. Mana xalq hammasi ko'rib turibdi. Men faqat sizga o'xshab qo'shiq aytmoqchi edim, xolos dedim. Askiyada lutf bo'lish kerak. Sahnada ham lutf degan narsa bor. Shu lutfni esdan chiqarmaslik kerak. Boya siz aytgandek, agar men o'sha chaqirdim desam, unda men betakalluf bo'lgan bo'laman. Endi hali lutf qilish mana shu aytgan sizga o'xshab qo'shiq aytmoqchi bu tushunarli hammaga. Odamlar rosa qarshi chaqirib mazza qilib qabul qilishdi. Haqiqatan qo'g'irchoqni tugatganingizdan ko'p hayvonlarni ovozini o'xshata olasiz. Misol uchun deylik, hozir mana bulbulni ham ovozini o'xshatib berishim mumkin. Qani? Tinch vatanda, tinch xonadonda mana shunaqa bulbullar saylaydi. Valijon aka, endi qushni xonasiga qo'ying. Hop. Biz endi qozonning boshiga boramiz. Suhbatimiz yerda qozonning boshiga. Qozonning boshi boshqa qatta ekan qozonning boshi. Bu juda tez qaynayapti-yu, zarari yo'qmi buni? Yo, zarari yo'q. Misol uchun shakarob bo'lib qaynayapti mana o'tlari hammasi. Oh, bir maromda ketyapti. Buni endi ustachiligi men o'rgatganman, o'zim o'rgatganman. Buni jiyanim G'ulomjon ajoyib bajaryapti. Mana shu yerda. Ha, bular guruchlarni tayyorlayapti. Hozir shu guruchni bosamiz. Ana oshmisan, osh bo'ladi, xudo xolasa. Avvalcha qarang. Xalaq bermayaptimi bular sizga? Xalaq beryapti ozgina. Xalaq beryaptimi? Siz fikr qilmadingizmi? Men ham xalaq bermayapmanmikan mana shularga deb. Uzr. Ha, aytdi. Uzr. Nima haligacha kesilmagan bular? Sababini aytaymi? Ha. Biz har bitta nimani G'ulomjon, kelaver. Keling. Jiyanimda bu. Sababi bularni kesmaganimiz sabab ana qish kelyapti, mana qor yog'di-da. Va bu o'ziga yarasha qariyli har xil bo'lishi mumkin. Mana biz buni pastga yotqizmaymiz. Oltariqliklarda shunaqa bir yo'nalish bor ekan. Oltariqlik bir Abdurashid aka degan akamiz bilan maslahatlashib, buni 2 yil 3 yildan beri shu narsani qilyapmiz. Mana shu sharoitga moslashib. Hozir kesmaganimiz sababi sal sovuqlar o'tib olgandan keyin mana bu barglari ham o'ziga yarasha o'sha tanani ancha sovuqlardan asraydi. Har xil izg'irin shabadalardan asraydi va o'sha qor yoqqanda ham o'ziga yarasha issiq bo'lib turadi. Shuning uchun kesmaganmiz. Oltariqda ham bog'ingiz bor-a, shaftolizoniz. Kim aytdi? Borganman. Siz aytdingiz. Shaftoli o'g'irlaganman. Rahmat, shaftoli o'g'irlaganman. Siz bilmaysiz, bundan xabaringiz yo'q. Valijon aka? Nabay. Bu mana ko'p qavatli uyda yashasangiz ham, lekin chiroyli bir bog' yaratibsiz bu yerda. Ha, endi nima? O'tiraverasiz endi uydomda yashay, nima deydi? Qavatli binoda yashayapman ekan. Hammasi o'zingizniki shu yerdagi? Bog' hammasi. Ko'pchilik aytadi. Bu yerlar sizga qaraydimi dedi. Yo'q deyman. Men bu yerga qarayman deydi. Hammamiz yerga qaraymiz, yerga qarashlimiz. Yerni boqsang sen
yer seni boqadi deydi. To'ppa to'g'ri. Bitta yana tomoni bor. Atrof muhitingizni tozalang degan gaplar ham bor-da hadislarda. Shuning uchun bu juda yaxshi hali obodonlashtirishga yoshligimiz atrofini shunaqa obodonlashtirib chiroyli boqib qo'yibsiz. Bu hali bu kasallik hozirda emas, yoshligimdan yuqqan kasallik. Uylarda ham qatta bo'lsa bir ko'chat topib olsam, bir joylarga ekib yuraman, u narsa bor narsa ichaliga yashiradigan joyim yo'q. Endi boqsangiz yaxshi-da endi. Nima deydi? Har joylarni hali nima deydi? Yomon holatga keltirgandan ko'ra bog' holati. Kim ishlaydi endi bu yerda? O'zingiz ishlaysizmi yo yordamchilar bormi? Nima, ishdan bo'shayapsizmi siz bu joyda? Yo, ishlamoqchiman. Ishlamoqchimiz, ishga olamiz. Qancha oylik berasiz? Ha? Qancha oylik berasiz? Birinchi shundan so'raydi-ku. Ho, ishlagan odam ham oylik oladimi? Ha, olmaydimi? Ishlagan odam o'z barakasini beradi. Endi oylik olmoqchimisiz? Endi menga qarangda ajoyib savollar berdingiz. Bog' to'g'risida uni yozda kelganingizda endi dahshat bir manzarani guvohi bo'lardinglar. Ha, bu yerda uzumlar osilib turgan bo'lardi. Adashib qishda kelib qolmiz endi. Ha, hech adashadigan bolaga o'xshamaysiz. Bilgansiz shu Valjon mana shunaqa joylarni ko'rsating odamlarga deb. Mana shu endi hozir endi qishda bo'lgani uchun sal endi lekin bu qishni ham o'ziga yarasha bir tarovati bor. Valjon aka, bu bog'dan daromad ham olayotgandirsiz. Necha yoshi bu uzum oldingiz? Bilasizmi? Ancha yoshi hisoblamabman. Hozir 8 9 yo'lda 10 26 bir 30 yoshga yetganini esimda bor. Bu yo'q esimda yo'q. Chunki undan keyin sotgandirsiz-a olib chiqib. Ha, qarindosh urug'larga tarqatdim. Mana shu ko'p qavatli binodagi qo'ni-qo'shnilarga ozgina ulashdik, ozgina uzashdik. Shuni o'zi yetib qoldi. Va o'sha endi endiga nima deydi? Ja daromad uchun emas, lekin ko'ngil uchun qilingan narsa. Lekin qiziqib mana bu yonimizdagi aliga do'konlardan, bozorchalardan kelib bir ikkita olib ketganlar bo'lishdi bir ikkita nimada. Lekin ular yana kelib so'rashganda yo uzr kechirasa buni ja sotish uchun emas deb nima qildik? Shu payt birdaniga endi yaxshi niyatlarda sotmoqchi bo'lib yaxshi xaridorlar kelib turgan paytda birdaniga quruvchilar kelib qoladi. Quruvchilar kelib ularni men quruvchilar deb o'ylasam, quruvchilar ekan. Har kuni maza qilib uzum yeyishdi ular. Anchadan beri endi qurilish bo'lyapti, mana endi yer to'lasidan chiqdik, mana endi hozir birinchi qavatlarda. Shuning uchun ular bemalol maza qilib yeyishlari uchun tek qo'ydik. Aziz teletomoshabin do'stlar, siz bir gap aytaymi ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. Bugun biz taniqli so'z ustasi, serqirra ijodkor Valijon Shamshiyevni xonadonlarga tashrif buyurganmiz. Mana Valjon akamni onajonlari bilan o'tiribmiz. Yonlarida esa xush kelibsizlar. Xush vaqt bo'ling. Boringizga shukr. Zerikmay o'tiribsiz. Mana shu hoji onam umrlar uzoq bo'lsin ilohim. Borlariga shukr. Zerikmay o'tiribsizmi? Ha, o'tiribsiz. Ya, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Mana nevarangiz sizga posbon bo'lib qo'riqlayapti, xudo xolasa firdavs. Doim qo'riq turadim. Endi qani bo'lmasa oshga qaraylik. Endi ekran qarshisida sizni kuzatayotgan muxlislar bilan tomoshabinlar bilan xayrlashib olamiz. Albatta, xayrlashish eng og'ir holat. Tomoshabin bilan doim men xayrlashgim kelmaydi, yana bir ko'rishamiz degan yaxshi maqsadlarda vaqtinchalik ulardan uzoqlashamiz xolos. Onajon, endi baribir endi bizi gapimiz gapu, lekin sizni bir duoingiz bir boshqacha. Siz bir duo qilib bering. Umrimiz uzoq bo'lsin, yurtimiz tinch bo'lsin ilohim. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffoh bo'lsin, xonadonlarimizda to'ylar bo'lsin, o'g'il qizlar, nevara chevaralarimiz baxtli taxtli bo'lsin. Aytganingiz kelsin. Hamma qo'shganlar bilan qo'shaq qilaylik. Aytganingiz kelsin. Uylaring to'yxona bo'lsin. Aytganingiz. Alloh akbar. Hurmatli tomoshabinlar, endi bir gapni o'zi ko'rib turgan tomoshabinlar bir-biriga aytsin. Bir gap aytaymi degan ko'rsatuvni ko'rmay qolganlar bir-biriga bir gap aytaymi? Shu palonchilar to'g'risida bir ko'rsatuv bo'ldi, bir gap aytaymi degan ko'rsatuvda deb bir-biriga gaplar aytib yurishaversin. Nimaga endi? Valjon aka, yedirmasdan jo'natvoring. Oshni yedirmasdan jo'natvoring. Endi bolalar bor, nevaralaringiz bor, ona. Hech kim qo'l tegizmaydi. Ay, yer, xudo xolasa hozir yedi, bular shundoq ketmaydi. Hozir ana kamerani o'chirib olgandan keyin biz qotmasak, biz ham yeb qo'yishadi.